Assalomu alaykum. Temirov TV kanali o'z ishini boshladi. Agar kanalimizda birinchi bo'lib turgan bo'lsangiz, like bosib, podpisasiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. 2021-yil 1-oktyabrdan boshlab tadbirkorlik va xizmat ko'rsatish subyektlarining ishchi va xodimlari hamda yakka tartibdagi tadbirkorlar koronavirusga qarshi vaksinaning kamida 2 dozasi bilan emlangani to'g'risida sertifikati bo'lmasa, ularning ish faoliyati vaqtinchalik to'xtatiladi. Hurmatli tomoshabinlar, biz sizlarga shunchaki yangiliklarni ulashamiz. Bu uchun kanal ma'muriyati va adminlarini aybdor qilish shart emas. Keyingi xabarlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.